Qayt, qayt, qayt. Yaxshi. Yo'q, bormi? Kattalar tepib yuboradi aptekaga. Yer bilan ter. Mana joyga. Bu yoqqa ket, ket. Siqiladi o'zi. Mana go'shtlarni, duga. Piyozlarni. Ket. Mana buni siyirib olingda. Ey, Tur yerdan baland. Sani dadang dushanba kun bog'chaga gaplashib Birovni qizi edi dedim bir kun. Sanga nima qilibman deydi. Молодец. Sarqchi. Sizga o'xshaydi. Men dadasini ko'rmaganman. Yuzi kesishmagan o'xshab qolgan. Sochlari jingalak ekan. Ha? Soch jingalak tarafmi? Mana bu ikkinchisi. U chaqaloqli kichkinalar. Bunga o'xshaydi. Qizingizga o'xshaydi. Ha, bu yomon. Endi ana shular. Man yeydigan shu. Ha, yo'q, yo'q. Man yegan shu. Hozir akangni olamiz. Kim akang futbol o'ynamasan olamiz. Yaxshi, bu safar yugur. Manga qara. Qaysi necha игрок lar bitta-bitta pressing olib qo'shiladi, bitta-bitta ol o'zing. Mana. Dadasiga o'xshaydi bu. Katta bo'lganimi qizingizni? 3 yoshda. Ne, gavdali ekan. Gavdali bo'yi uzun. Opam qarang. Bo'yi uzun opani. Ko'rgan odam bir 4 yosh. Gavdali. Hadi.